İctimai tarmoqda tarqalgan Treki rusumli 01202 VSG davlat raqam belgili avtomobil Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi 2-chi mintaqaviy hudud rahbari polkovnik Hasanov Ibrohimga biriktirilgan bo'lib, ushbu transport vositasini haydovchi xodimi Odil Sangilov boshqarganligi va mazkur avtomobil bo'yicha o'z muddatida bartaraf qilinmagan qarzdorlik holati borligi aniqlanib, Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi 2-chi mintaqaviy hudud Ohangaron shahar ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi bo'limi Yo'l patrul xizmati guruhi, yo'l patrul xizmati katta inspektori B. Islomov tomonidan Toshkent viloyati Ohangaron shahar hududida joylashgan Ohangaron Rahmon Transservisga qarashli jarima maydoniga qo'yilib, ushbu holat bo'yicha Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan xizmat tekshiruvi o'tkazilmoqda. Joriy yilning 17-dekabr kuni repost.uz axborot nashri o'zining Telegram kanalida yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi boshlig'i yo'l harakat qoidalari bo'yicha jarimadan qariyb 150 million so'm qarzi bor sarlavhasi ostida xabar e'lon qilinganligi. Ushbu xabar asossiz va yolg'on bo'lib, ushbu sahifa egalaridan noto'g'ri axborot tarqatmasliklarini so'raymiz. O'zbekiston Respublikasining ommaviy axborot vositalari to'g'risidagi qonunining 34-moddasi 1-xat boshchisiga binoan yuridik yoki jismoniy shaxs ommaviy axborot vositasida e'lon qilingan, haqiqatga mos kelmaydigan hamda o'zining shani va qadr-qimmati yoki ishchanlik obrusini tahqirlovchi ma'lumotlar uchun raddiya berishni tahririyatdan talab qilishga haqlidir. Yana bir bor eslatib o'tamiz. Qonunda ommaviy axborot vositalari orqali tarqalayotgan axborotning xolisligi va ishonchliligi uchun belgilangan tartibda javobgarlik belgilab qo'yilgan.